Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutiba aleykumussiyamu kema kutiba alellezine min kablikum leallekum tettequn. Sadakallahul azim. Allah Teala ushbu ayette şunday merhamet kılmakta. Ey müminler, ey iman keltirgenler, sizlerden aldingi ötken kavimlerge farz kılingenidik, sizlerge hem roza farz kılındı. Şayet ki takvadar bu sederiniz. Fahadihil gaye, bu gaye, rozanın farz buluştan gaye, maksat bu ayette aytilmoqda. Leallekum tettequn, şayet takvadar bu sederiniz deyapti. Roza farz kılındı. Şayet takvadır bo'lsalaringiz. Maqsad g'oya shunday. Qaysiki Qur'oni Karim ishora qilgan ro'zaning farz bo'lishdagi ushbu ulug' g'oya bandalarning takvadır bo'lishlaridir. Bandalar aynan mana shu yo'l bilangina robbilariga yo'liqadilar, ya'ni taqvo yo'li bilan. Agar Qur'on oyatlarini tadabbur qilib o'qisak, Alloh taolo Qur'oni Karimda butun insoniyatga xitob qilib taqvoga chaqirgan oyatni ham ko'ramiz. Alloh taolo mu'minlarni xoslab taqvoga chaqirgan oyatni ham o'qiymiz. Alloh taolo payg'ambarlarni o'ziga xitob qilib, ularni ham taqvoga chaqirgan oyatlarga duch kelamiz. Masalan, a'udhu billahi minashaytonir rojim. Ya ayyuhannas deb boshlanmoqda. Ya ayyuhannas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أي آدملر ديات بيرده آدملرني ايشيغا الناس ايشيغا مسلمانم غير مسلمانم كرب كتاد بطن إنسانيات كرب كتاد أي آدملر سيزلرنا bir nafsdan yaratgan Robbingizga taqvo qilingizlar. U o'sha bir nafsdan juftlarni yaratdi. Undan ko'plab erkaklar va ayollarni taratdi. O'zaro bir-birlaringizda silay rahim qilar ekansiz, nomi so'ralinadigan Allohdan qo'rqingiz. Alloh taolo sizlarni kuzatib turuvchi zotdir. Raqib, ya'ni bu demak oyatda Parvardigor olam butun insoniyatni taqvoga chaqirganligini eshitdik. Ikkinchi oyatda esa ya ayyuhallazina amanu taqulloha haqqo tuqatihi va la tamutunna illa va antum muslimun. Ey mu'minlar, ey iymon keltirganlar, Allohdan haqiqiy taqvo qilish bilan taqvo qilinglar va taqvo qilmasdan musulmon bo'lmasdan o'lmanglar. Mazmundagi oyat. Bu oyatda xitobni ko'rdingiz, ya ayyuhallazina amanu kelyapti. Ey iymon keltirganlar. Ammo bunisida esa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha deb boshlanadi. Ey payg'ambar, Allohga taqvo qiling. Mana o'zingiz shohid bo'ldingiz. Alloh taolo har bir toifaga nisbatan ularni taqvoga chorlamoqda. Salaflarimiz ushbu oyat karimani tafsir qilar ekanlar taqvo ma'nosini chiroylik tushuntirib berganlar. Jumladan Ali radhiyallohu anhu ning gaplarini eshitaylik. At-taqva hiya al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dad li-yawmi ar-rahil. Taqvo bu al-jalil, Alloh taolodan qo'rqmoqdir. Tanzil, Qur'onga amal qilmoqdir. Qalil, ozga qanoat qilmoqdir. Liyomir rahil, ketish kuniga tayyorgarlik ko'rmoqdir. Juda ham go'zal ta'rif ekan. Taqvo nima? Allohdan qo'rqib, Qur'onga amal qilib, ozga qanoat qilib, o'lim kuni, ketish kuni, qiyomat kuniga hozirlik ko'rmoq taqvo degani ekan. Va qala Talq ibn Habib aytadilar. Hiya an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah.
taqvo bu Alloh taoloning taatiga amal qilmoqdir Allohdan bo'lgan nurga tomon. Tarju savaballohi Allohning savobini umid qilib va an tatruka ma'siyatallohi Allohga bo'lgan ma'siyatlarni tark qilib ala nur minallohi Allohdan bo'lgan nurga tomon. Takhofu azaballohi Allohning azobidan esa qo'rqmoqligingdir. Boshqalar bu ma'nolarni jamlab turib aytadilar. Taqvo sen va Allohning azobi orasida bir to'siq bo'lib taqvo degani. Allohning amrlariga yurishing bilan Allohning navohiylaridan qaytariqlardan qaytishing bilan bu narsa sodir bo'ladi. Umar ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhu o'z zamonlarida bir odamga yozgan maktublarda taqvoni shunday ta'rif qiladilar. Bismillah. Usika bi taqvalloh ey birodarim, men seni Allohga taqvo qilishga chaqiraman. Usika bi taqvallohi azza va jal allati la yuqbal ghayruha. Allohdan boshqasi qabul qilinmaydi. Allohdan boshqasi qabul qilinmaydi. Wala yurhamu illa ahliha. Faqatgina Alloh o'ziga ahl deganlarnigina rahm qiladi. Wala yusibu alayha va Alloh o'zi istaganlargina savob beradi. Fa innal wa'idina biha kathir. Va'z qiluvchilar ko'p bo'ladi, ammo wal amilina biha qalil. Amal qiluvchilar oz bo'ladi. Ja'alanallohu va iyyaka minal muttaqin. Alloh sizni ham bizni ham taqvodorlardan aylasin. Taqvo fitnadan saqlanishlikning eng ulug' yo'lidir. Ma'siyatdan to'silishlikning esa eng kuchli usulidir. Agar inson qalbi taqvo bilan sakina topsa, faqatgina uning xotirjamligi ziyoda bo'ladi. Abu Dardoning gaplarini eshiting, mashhur sahoba. Liyattaqi ahadukum an tal'anuhu qulubul mu'minin. Bu juda ham kuchli gap ekan. Mu'minlarning qalblari seni la'nat qilishlardan qo'rqqin, deyapti. Mu'minlarning qalblari seni la'nat qilishlardan qo'rqqin va huwa la yash'ur. Holbuki sen uni bilmaysan. O'zing bexabar holingda mu'minlarning qalbiga azor berib, ularning qalblari senga la'nat aytishlardan qo'rqqin. Allohning ma'siyatidan ular xoli bo'lishadi va Alloh taologa yo'liqqanda esa mu'minlarning qalblarida uning uchun adov, uning uchun yomon ko'rish bo'ladi. Sulaymon Taymi esa kishi bir gunoh qilar ekan maxfiylikda, hech kimga ko'rsatmasdan turib, o'sha gunohining soyasi yelkasiga qo'nadi dedilar. Ya'ni agar musulmon odam firosatini kuchaytirsa, rivojlantirsa, gunoh qilib yurgan odamning gunohining soyasi yelkasida, uning demak shaklida ko'rinar ekan. Boshqalar aytadilarki, bir banda gunoh qiladi. O'zi va Rabbisi o'rtasidagi gunohlardan birini ishlaydi. So'ngra birodarlarni oldiga kelganda, birodarlari undagi gunohning asarini ko'radilar deydi. Gunohning asari ko'rinadi. Qayerda ko'rinadi birodarlar? Musulmon odamning toat ibodati uning siymosiga beradi. Musulmon odamning siymosi munavvar bo'lib turadi. Agar gunoh qilaversa, o'sha siymodagi nur ketaveradi. Oxiri yuzda nuri qolmay, benur bo'lib qoladi. Inson shundan ma'lum bo'ladi nima ahvolga tushganligi. Bu haqda eng chiroyli rivoyatlardan birini Abu Ja'far As-Sa'ih keltiryaptilar. Habib Abu Muhammad tojir edi. Odamlarga rabaviy muomala qilardi. Ya'ni sudxo'rlik qilardi. Savdogar edi. Pulni sudxo'rlik bilan aylantirar edi. Bir kuni bir to'da bolalar, go'daklar o'ynab yotishardi. Ularni oldidan o'tayotsa, ba'zilari ba'zilariga balay go'daklar gapirishar ekan. Ana riboxur kelyapti, sudxo'r kelyapti deb gapirganlarini bu kishi eshitib qoptilar. Va boshlarini ham qiptida yerga qaratib, "Ya Rob" debdi. "Ey Robbim, afshayta sirri ila sibyan. Mening sirrimni bu go'daklarga fosh qildingmi? Gunohimni yashirib qilardim, ammo bu go'daklar
mening sirimdan voqif bo'lishdimi? Uyiga qaytdi. Mol dunyosini to'pladi va dedi ki: "Ya Robbi, inni asirun." Ey Robbim, men asirman. Men o'zimni sendan mana shu mol bilan sotib olaman dedi. Ertasiga tong otganda esa butun jami molini kambag'allarga tarqatdi. O'zi esa zuhd taqvoga o'zini urdi. Ertasiga bolalar oldan o'tar ekan, bolalarning qaranglar, qaranglar, Habib Obid kelyapti degan gaplarni eshitdi va yig'ladi. Dedi ki: "Ey Rob, sen goho bandalaringni mazammat qilasan, goho bandalaringni maqtaysan" dedi. "Ularning hammasi sendandir" dedi. Buni Jami'ul Ulum val Hikam kitobida rivoyat qildilar. Albatta Ramazon, ey ro'zador birodarim, taqvoni yuzaga chiqarish uchun eng ulug' fursatdir. Ramazon ayni fursat taqvoni hosil qilish uchun. Bizga gunoh qilayotgan odamning ko'ziga gunohi kichkina ko'rinar ekan, boshqa joyda u gunohi tog'day bo'lib boraveradi. Modomki gunoh qiladigan odamning ko'ziga gunohi katta ko'rinar ekan, boshqa joyda uning gunohi kichrayib boraveradi. Parvardigor subhanahu va taolo bizga shunday bir dars bergan ekan, shu gap bilan gapni tugataman, chunki sergiliga yetib borishimiz kerak. Namoz birodarlar, bandaning Robbisi bilan Robbisiga meroji, har bir bandani. Bandaning Robbisiga eng yaqin vaqti qachon? Kim aytadi? Sajdada. Barakallohu fikum. Sajdada. Go'yoki siz sajdada ekansiz, Robbingizning eshigini taqillatayotgan bo'lasiz. Taqillatavering. Albatta u eshik ochiladi. Banda yolg'iz qolar ekan, xuddi onasiga erkalangan boladay bo'lsin. Yosh bola onasiga uni olib bering, buni olib bering deydi. Onasi olib bermasa bola yig'laveradi. Oxiri enani yuragini eritadi. Onasini rahmini keltiradi. Onani yuragi eriydi, bolasiga olib beradi. Banda ham Robbisining qopini oldida, eshigini oldida yig'lasin, taqillatavursin, yig'laversin. Rob albatta uni eshitadi, unga rahm qiladi, uni kechiradi. Namozni qarang. Namozning o'zi eng ulug' fursat, sanoqlik fursat. Namozda inson boshdan oyoq o'zini kuzatadi, tartibga soladi. Uyoq bu yoqqa qarash yo'q namozda. Dunyoviy gaplarni gapirish yo'q namozda, kulish yo'q, guring yo'q namozda. Bitta joyga qarab turasiz, fikringizni jamlaysiz. Til kalimalar bilan, Qur'on yoki salovatlar bilan ovora bo'ladi. Qalb Robbul alaminga qaratilgan bo'ladi. Namoz boshda oyoq shu fursat. Allohu taolo bandalarni namozning ichida nazoratni chiroyli qilib, namozdan tashqari vaqt uchun ajoyib bir dars bergan. Bu dars Allohu akbar lafzi jalolaning takbirida ko'rinadi. Ya'ni takbiratul ihram deyiladi. Birinchi takbir, namozga kiriladigan takbir nima? Takbir ihram, tahrima. Takbir ihram degani harom qiluvchi takbir degani. Allohu akbar deb namozga kirishdingizmi, shu takbir bilan namozdan tashqaridagi ishlarni qilish sizga endi harom bo'ladi. Namozni ichida turgan mahalingizda. Mana shu ihrom takbiri deyaptilar. Miftahud duhul ala malikil muluk. Podshohlarning podshosining huzuriga kiradigan kalit deyapti. O'sha takbiri tahrima butun dunyo, butun borliq, butun podshohlarning podshosiga huzuriga kiradigan kalitdir. Va hamda mahluqlarning Alloh taologa iftiqorining dalilidir. Biz mahluqmiz. Biz iftiqor, faqirligimizning dalili Allohu akbardir. Va shahadatu iqrorun, iqroru bi'azamati Rabb va haqoratil abdi. Hamda bu takbir Alloh taoloning ulug'ligining ulug'ligini iqror qilishimiz shahodati, bandaning haqirligining shahodatidir. Allohu akbar min kulli shay'in. Alloh hamma narsadan ko'ra ulug'roqdir. Agar dunyoni siqsak, katta bir dunyoni hovuchimizga sig'dirsak va unga nazar tashlasak, o'sha dunyo Alloh uchun pashchani qanotcha qadri yo'qligini eshitdik, bildik. Dunyo Alloh uchun pashchaning qanotcha qadriga ega emas. Shuning uchun hayotda yashar ekansiz, qalbingizni mana shu ulug'
takdir bilan uyg'otib yashang. Har doim bu takdir sizga zivonok bo'lsin. Ertalab budunlikni qo'yasiz bomlodga turish uchun, uyg'onish uchun. Ammo qalbingizni uyg'otish uchun ham budunlik kerak. Bu zivonok Allohu akbardir. Muazzinning azonida bu kalimalar shuning uchun yangraydir. Endi namozga kirishdingiz. Iza sahawta athna qiyamika thumma raka'ata ayqadaka sawtu Allohu akbar. Qiyomda qiroat qilib qoldingiz, bir oz uzunroq va g'aflatga tushib qoldingiz. Shunda rukuning Allohu akbari sizni uyg'otadi. Rukuda turib tasbih aytyapsiz. G'aflat bossa Sami'allohu liman hamidadagi Allohning zikri sizni uyg'otadi. Xuddi mana shu davom etadi. Va oxiri sajdaga borganingizda esa sajdada tasbih aytar ekansiz. Agar sizni g'aflat dunyo g'aflat tutadigan bo'lsa, Allohu akbar, Allohu akbar tilingizdan quloqingizga kiradi. Quloqingizdan esa qalbga boradi. Sajdadan Allohu akbar deb ko'tarilar ekansiz, Allohu akbar sizni doim g'aflatdan hozirlikka, zulmatdan nurga, nohaqlikdan haqqa, dunyoning torligidan esa Robbul alaminning kengligiga chaqirayotganligini his etasiz. Shuning uchun Allohu akbar kalimasi bu asrimizda musulmon bo'lmaganlarni qo'rqitayotgan bo'lsa-da, lekin Allohu akbar bizning qalbimizning bu qo'ng'irog'idir. Allohu akbar bizning mudarrisimiz, Allohu akbar bizning muazzinimiz, Allohu akbar bizning murabbiyimiz, muallimimizdir. Allohu akbar. Alloh hamma narsadan buyukdir. Va sallallohu va sallama ala sayyidina mavlana Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Parvardigor olam, ighfir lana va taqabbal minna innaka ant as-sami'ul alim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.